Sendir xizmat qilayotgan ajoyib jafokash mehnatkash ko'ngli ochib o'tamiz Arturbek videotasi uchkamiz xizmatda qolaversa kutib oling davramizda olotimiz farzandi shirali ovoz sohibi shu yurtning dilbandi bo'lgan ajoyib san'atkorimiz ustoz san'atkorlar duosini olgan hurmatli Nurmuhammad O'rinboyev xizmatda qolaversa farzandimiz Xo'pjon Boltayev davrani davom ettiradilar ilohim yaxshi kunimizga ko'z tegmasin baxtlimisan desalar menga aytdim shuni har doim agar mening hayol singlim baxtli bo'lsa baxtliman doim Yashang omon bo'ling chiroyli niyatlar uchun tashakkur deymiz bo'ldi belbog' mahkam bog'lanib yerga yetar ko'ngilli bo'lsin har insonni bitta orzusi har bir yigit o'g'illi bo'lsin chopqillasini chopqillasini ketidan qolmay ota o'g'li g'ururli bo'lsin ot izini toy bosar mudomi har bir yigit o'g'illi bo'lsin bastiyor bo'lsin ota joniga ham mehribon ona joniga duo qiling duo qiling o'zbegim elimi luqmonjon ilohim o'g'illi bo'lsin bir yildan keyin mana shu xonadon to'rtala burchagidan albatta chaqaloq ingalar eshitilsin sizu biz beshik yo'llarida turmoqlikni Alloh nasib aylagan bo'lsin azizlar kelinglar ham siz ham soz deyishadi yana navbatni san'atkorlarga beramiz shu shu qo'shiqqa raqsga taklif qilamiz eslatib o'tamiz bugungi kechamizda bugungi mana shu yaxshi kunlarimizda esda qolarli tarzda video tasvirga muhrlab borayotgani eng so'nggi dizayndagi eng so'nggi rusumdagi video kameralar bilan ta'minlangan guruh tumanimizda yagona studiya Artur Fay studiyasi bugun sizu bizga xizmatdalar kutib oling badiiy maydonimizda el suygan san'atkor sevgi muhabbat vafo kuchsa shirali ovoz sohibi ustoz san'atkorlar duosi olib xalqqa xizmat qiladigani estradamizning yorqin yulduzi bugun diqqatingiz markazida Nurmuhammad O'rinboyev xizmatdalar azizlar san'atkorga ne kerak bo'lsa bir dasta gul bo'lmasa bitta chiroyli qarsak kerak azizlar san'atkorlar uchun qarsak deb qarsak chalib beramiz to'ylar muborak bo'lsin